Bugün mamlakatimizning barcha hududida bo'lgani kabi Namangan viloyatida ham dolzarb 40 kunlik doirasida keng ko'lamli obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish ishlari davom etmoqda. Albatta, bunday sa'y-harakatlardan ko'zlangan asosiy maqsad xalqimizga xos yaratuvchanlik, atrof-muhit sofligini asrash kabi ezgu maqsadlarning amaliy namunasini yoshlar qalbiga singdirish hamda shahar va qishloqlar, mahalla va guzarlarning chor atrofini bundanda ko'rkam ko'rinishga keltirishdan iborat. Chust tumani mahallalarida bu ishga sidqidil kirishib, ko'pdan beri qarovsiz yerlarni o'zlashtirish, mevali va manzarali bog' yaratish maqsadida harakat boryapti. Respublika bo'yicha barcha hududlarni borib o'rganib kelganmiz, xususan O'zbekiston ekologik partiyasi markaziy kengash ijroiya qo'mitasidan aynan barcha joylarni monitoring qilib, jamoatchilik nazoratlarini olib boryapmiz. Namangan viloyatiga kelib ko'rar ekanmiz, mana Chust tumanini misol keltirishimiz mumkin. Mana bugungi kunda va hozir mana ko'tarinki kayfiyatda yashil makon loyihasi tashkillashtirilgani va barcha aholi ishtirokida, hokimlar boshchiligida bo'layotgan tadbir albatta tahsin loyiq. Yana bir narsani e'tirof etishimiz lozimki, albatta bu yerda o'tgan yili ekilgan daraxtlarda har birida toshloq yerga ekilgani hamma gap e'tiborda. Mehr bilan qaralsa, albatta o'z natijasini beradi. Mana bunga shu yer misol bo'ldi. Mana shunaqa katta hududda bo'sh yerlarda mana hozir daraxt ekib, yana shu tizimda davom ettiradigan bo'lsa, albatta tez kunlarda Namangan yam yashil, yashil hududga aylanadi deb o'ylaymiz. Havodagi zararli karbonat angidritni yutib, turli changlarni o'zida tutib qoladigan va kislorod ishlab chiqaradigan daraxtlarning atmosfera sofligi hududlardagi ekologik vaziyat barqarorligida muhim o'rin tutadi. Mazkur loyiha doirasida bunyod etilayotgan yangi O'zbekiston bog'lari ona tabiatning musaffoligini ta'minlashga xizmat qilishi bilan ahamiyatli. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida 2022 yil kuz 2023 yil bahor oylari mavsumida Namangan viloyatida 15.397.000 dona daraxt va buta ko'chatlarini ekish rejalashtirilgan. Joriy yil kuz mavsumida 5.774.000 dona daraxt ko'chatlarini ekish rejalashtirilgan. Hozirgi kunda viloyatimizda 717.000 dan ortiq daraxt ko'chatlari ekildi. Ekilgan daraxt ko'chatlarini hududiy ekologiya davlat inspektorlari tomonidan elektron platformaga kiritish ishlari amalga oshirilmoqda. Elektron platformaga kirishdan asosiy maqsad o'sha ekilgan daraxtlarni hududlardagi egalariga biriktirish, ular kelgusidagi agrotexnik tadbirlari o'g'itlash ishlarini amalga oshirishlarini nazorat qilib borishdan iborat. Tadbir davomida katta yo'l yoqasi, ochiq maydonlarga 1000 tubdan ziyod pavloniya, katalpa, kashtan kabi manzarali ko'chatlar o'tkazildi. Ahamiyatli yana bir jihati shundaki, ilmiy amaliy seminar shaklida o'tgan mazkur tadbirda mutaxassislar Chust tumani tabiiy iqlim sharoitidan kelib chiqib, geografik hududga mos ko'chatlarni parvarishlash agrotexnikasi, turli zararkunandalardan himoya qilish masalasida ham zarur tavsiya va ko'rsatmalarni berishdi. Bugungi tadbirda tuproqshunoslik va agrokimyoviy tadqiqotlar instituti xodimlari tomonidan tuproq unumdorligini hisobga olgan holatda mazkur hududlarga mos mevali va manzarali daraxt ko'chatlarini ekish, ekilgan daraxtlarga parvarishlash, sug'orish hamda o'g'itlash bo'yicha tavsiyalar berilmoqda. Agar tahlillarga e'tibor qaratsak, Chust tumanida yashil makon umummilliy loyihasi doirasida 2021-2022 yillar kuz-bahor mavsumida 1.223.000 tubdan ziyod manzarali, bevali hamda butali ko'chatlar va qalamchalar ekish rejalashtirilgan. Bugun ayni boradagi tadbirlarni tashkil etishda tajribali agronomlar, atrof-muhit muhofazasiga mas'ul mutasaddilar bu ishda samaradorlikka erishish, natijadorlikni namoyon qilish uchun bel bog'laganlar. Biz mana shu Namangan metallurgiya zavodi ishlaymiz. Mana shu yaqin atrofimizdagi bo'layotgan ko'kalamzorlashtirish ishlarida o'zimizni tashabbusimiz bilan mana shunga biz o'zimizni hissamizni qo'shish maqsadimizda bizlar mana shu tadbirda faol ishtirok etdik. Mana hozir mana shu hamkasblarimiz bilan ko'chat ekib, o'z hissamizni qo'shganimizdan xursandmiz biz ham. Ta'kidlash joizki, prezidentimiz tashabbusi bilan ilgari surilgan mazkur loyiha yangi O'zbekiston bog'larining gullab yashnashi yo'lidagi ulkan qadamlarning biridir. Ko'cha tikish tadbirlarida nuroniylar, mahalla faollari, korxona, tashkilot vakillari, yoshlar mehr bilan ko'cha tikish aksiyasida ishtirok etdilar. Ushbu hudud kichik sanoat zonasi va yirik ishlab chiqarish korxonasiga yaqin yerda joylashgan. Kelgusida bu manzilning obod go'shiga aylanishi bilan birga soya salqin va ko'rkam bo'lishida ham o'ziga xos ahamiyat kasb etadi. Mana bugun yashil makon loyihasida mahalla yoshlari faol ishtirok etishyapti. Jami 3500
tane koçada okuyan basak, o zaman jarayonda 1000 tesini 2 bulduk, yani 2 jarayon devam etti yaptı. Çöz, pop yolunun abad bo'layotgani bugün mana bu say hareketlerde aks etib turibdi. Yol qirg'oqlaridagi boş maydonlar abad. Ko'rgan manzilga aylanmoqda. Namangan yo'l ko'kalam unutar korxonasi viloyatdagi jami 3286 km avtomobil mintaqalariga manzarali daraxt va buta ko'chatlarini ekish, mavjudlarini saqlash hamda tabiiy landshaft yaratish ishlari bilan shug'ullanadi. Bugungi kunga qadar korxona tomonidan yashil makon loyihasi doirasida 285171 dona manzarali daraxt va buta ko'chatlari ekildi. Suvsiz joylarda avtotransport yordamida nasoslar tomchilatib va ariqlar orqali sug'orishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Kuzgi mavsumga bizga viloyat bo'ylab 36 ming manzarali va buta ko'chati ekish rejalashtirilgan. Shu bugun 500 dona katalpa, 500 dona yasin, 500 dona eldor qarag'i ekishni planlashtirganmiz. Biz bu mana ko'rib turibsizlar, bu toshliq joylar bo'lgan, bu yerni turpog'ini unumdorligini tekshirib, bu yerga qanaqa ko'chat ketadi, ular aniqlab bergandan keyin viloyat ekologiya boshqarmasi bilan hamkorlikda ekamiz, ular mutaxassislar tomonidan bizga berkitib beriladi. Hozirgi kungacha Chus tumaniga 5000 dona mazali buta ko'chat ekdik. Yashil makon loyihasi doirasida ayni vaqtda fermer xo'jaliklarining dala qirg'oqlariga tut va tok ko'chatlari va qalamchilarni ekishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Tumandagi har bir fermer xo'jaligida 1000 tubdan ortiq jami 309200 tub tut ko'chati ekish reja qilingan bo'lib, bu boradagi ishlar ham mutasaddilar nazoratida sifatli amalga oshirilyapti. Hozirga qadar rejadagi 52000 tub tok ko'chatining 11900 tubi ekib bo'lindi. Yangi Namangan tumanining Bunyodkor mahallasi aholisi ham bu xayrli ishga labbay deb ko'p yillardan beri qarovsiz yotgan yerlarni o'zlashtirish o'rnida mevali va manzarali bog' va uzumzor tashkil etish taklifi bilan chiqdilar. Bu ezgu va xayrli ishlarda nuroniylar ham faol qatnashdilar. Hozir aynan ko'chat ekadigan mavsum. Agar shu mahalda ekkan ko'chatlarimiz albatta bahorgacha uzun umlab juda chiroyli bo'lib bahordan bak chiqarish boshlaydi. Biz nuroniylar ham ishtirok etyapmiz. Ozgina bo'lsa ham hissamizni qo'shish ham bu o'zimizdan keyingi mana avlodlar yoshlarini ham ruhlantirish, ularga dalda berish, ularni bu ishlarga motivatsiya berish ma'nosida biz ham qatnashib turibmiz. Bundan biz juda xursandmiz. Darhaqiqat bugun shahar qishloqlar qiyofasi kechagidan farqli. Bunda esa yashil makon kabi umummilliy loyihalarni o'rni katta. Pop tumanida Namangan yo'l ko'klam unutar korxonasi tomonidan Mirishkor mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tgan Farg'ona xalqasi avtomobil yo'l qirg'oqlariga 6 xil turdagi 1000 tub manzarali daraxt va buta ko'chatlari ekish ishlari jadal sur'atlarda tashkil etildi. Bahor mavsumida shu hududga 4 qatordan 6 qator qilib 11 xil turdagi manzarali daraxt ko'chatlari 9000 dona ekilgan. Shularni davom ettirib, hozir sug'orish tizimi tashkil qilib, yana 10000 dona manzarali daraxt ko'chatlari ekish rejalashtirilgan. Korxonamiz faol ishtirok etyapti. Pop tumani hududining o'zida shu vaqtga qadar 39 km masofaga 8411 tub manzarali daraxt va buta ko'chatlari ekildi. Ayni kuz mavsumidagi dolzarb 40 kunlik doirasida ham 11500 tub turli navdagi ko'chatlar ekish rejalashtirilgan. Ko'chatlarni nobud bo'lishidan saqlab qolish hamda o'z vaqtida agrotexnik ishlov berish maqsadida mutasaddilarga biriktirish ishlari yo'lga qo'yilgan. Faqat bularni ekilib ketishida emas, kelajakda bularni ko'karib, unib ketishida bevosita bizning xizmatimiz shu joydan boshlanadi asosan. Tashqi muhit ta'sirida turli xil hayvonlar yoki insonlar tomonidan ularga ziyon yetkazilishini oldini olish, bu bo'yicha kunduzgi, tungi tadbirlar amalga oshiriladi, reydlar tashkil qilganmiz. Ushbu lavhalarni Davlatobod tumanidagi Yangi O'zbekiston bog'ida tasvirga muhrladik. Guvoh bo'layotganingizdek, bu yerga o'tgan yilgi mavsumda ekilgan mevali, manzarali daraxtlar atrofga o'zgacha ko'rk bag'ishlab turibdi. Albatta, shu o'rinda mutaxassis tavsiyasi ham foydadan xoli bo'lmaydi. Davlatobod tumanidagi Yangi O'zbekiston bog'i turimiz, bu yerda 20 xildan ortiq navdagi o'zimiz iqlimimizga moslashtirilgan chet eldan olib kelingan manzarali daraxt ko'chatlari o'tgan yil kuz mavsumida ekilgan. Guvoh bo'layotganingizdek, mana 100% ko'karib turibdi. Bu yil mana shu Davlatobod tumani Yangi O'zbekiston bog'iga kuz mavsumida 30000 tub manzarali mevali daraxt buta ko'chatlari ekish rejalashtirilgan va ekish ishlari olib borilmoqda. Meni tavsiyalarim shu chuqur ekishdan oldin 70 chuqurlikda 50 kenglikda kovlanib chuqurni uzun ona yer shu yetishtirilgan tuprog'i bilan koma bilan ekilsa 100% ko'karadi. Ekilgandan keyin shu bir sutka davomida 3 marta sug'oriladi, bir oy davomida 5-6 marta sug'oriladi.
chilla suvi beriladi. Mahalliy o'g'it, tuproqqa aralashib biogomiz sifatida solinadi. Biz mana ko'cha tekish kuzatyapmiz. Ko'chatni tepa qismidan suv berilyapti. Buni ham ahamiyati bormi? Buni ham ahamiyati juda katta. Tana qismidan ham manzara daraxt ko'chatlar suv ichadi. Archa ayniqsa ko'chatlarni tana qismidan sug'orib ekilyapti. Ekilgan shu manzara daraxtlar bir oy ichida shu yerga qilinib moslashadi. O'tgan yilgi kuzgi mavsumda 15 turdan ziyod manzara daraxt ko'chatlar o'zimiz qilinib moslashtirib ekildi. Yaxshi samara berdi. Bu ko'rib turganingizda oq qayin, kashtan, lipa, yasin, yapon sapori manzara daraxt ko'chatlari. Aslida ko'cha tekib bog' yaratish ota-bobolarimizdan bizga qadriyat darajasida singan fazilat sanaladi. Yangi O'zbekiston bog'lari yangilanayotgan yurt ko'rkiga ko'rk bag'ishlash barobarida atrof-muhit musaffoligini saqlash bilan ahamiyatli ekani hech birimizga sir emas. Bugun ana shu maqsaddagi harakatlar qaynoq jarayonga Namanganda deyarli har kuni guvoh bo'lish mumkin.